Bulgar, navbatdagi xabarimiz sizni ham qiziqtirishi tabiiy hol. O'zbekiston mahsulotlari jahon bozorlarida juda xaridorgir bo'lmoqda. Masalan, Namanganning gilosini Britaniya bozoridan topishingiz mumkin. Anorlarimiz Koreya supermarketlarida turibdi. Quruq mevalar okean orti mamlakatlariga ham yetib bormoqda. To'g'ri aytasiz, O'zbekning oddiy qurtiga ham ayni vaqtda Amerika Qo'shma Shtatlarida talab oshib bormoqda. O'zbekiston ekspertchilar uyushmasi mana shunday faoliyat bilan shug'ullanuvchilarni izlayapti. Hozirda o'zbek qurtlari Pensilvaniya shtatida, New York shtatida, Tennessee shtatida va Ohio shtatlarida sotilyapti. O'rtacha oyiga 5 tonna, 6 tonna qurt mahsuloti Amerika Qo'shma Shtatlariga kirib boryapti va u yerda bizni qurtlarimiz quritilgan sir sifatida kirib boryapti. Shuning uchun mana hozir Amerika Qo'shma Shtatlaridan aynan qurt mahsulotiga xaridor sifatida mana hamkorimiz Igor bizni o'sha internet orqali topib tashrif buyurganlar. Biz O'zbekistonning va qo'shni davlatlarining qurt mahsulotlarini xarid qildik va bundan keyin biz faqat o'zbek qurtlarini xarid qilishga qaror qildik, chunki ushbu mahsulot yuqori sifatga ega ekan. Biz eksportchilar uyushmasiga murojaat qilish orqali mahalliy ishlab chiqarish korxonalari bilan aloqa o'rnatish borasida O'zbekistonga borishga qaror qildik. Maqsadimiz nafaqat bitta korxona bilan hamkorlik qilish, balki butun sanoat bilan hamkorlikni yo'lga qo'yamiz, chunki Amerika Qo'shma Shtatlari bozori bunga javob beradi.